Prince of Persia degan profildan. Abror aka, sizni doim eshitaman, lekin sizdan bir masalada sal xafa bo'ldim. Gap qabrdagi ulamolardan duo so'rash joiz dedingiz. Buni hatto Shayx Muhammad ham aytmagan degan deqibdilar. Mana shular ham sabotaj ishlaridan, hosil bo'layotgan ishlardan. Bu gaplarni tarqatayotganlar Mahmudga o'xshagan homiladorlar, bid'at homiladorlari. Bu saviyasi, ya'ni vosita bilan vasilani farqiga bormaydigan darajadagi odamlar, bularni gaplariga aldanib, ko'pchilik odamlarning fikri xuddi shu birodarimizga o'xshab boshqa yoqqa burilib qolyapti. Shuning uchun bunaqa masalalarni o'zimizdan so'rash kerak. Nima dedingiz? Chunki montaj qilishyapti. Yuqoridagi gaplarimizni olib tashlashib, hadis, dalil, bu hadisni sahih rivoyati bor, Ibn Hajar buni sahih degan, Imom Zahabiy sahih degan, bular sahih rivoyatlar, mana shunga ko'ra buni joiz degan ulamolar bor degan gapimizni, joiz degan ulamolar borni ham olib tashlab, qabrdagi odamga ya Rasululloh istasqi li ummatika degan matnni bizga nisbat berishyapti. Hadis bor birodarlar, rivoyat bor. Rivoyat bor, Ibn Hajar sahih degan rivoyat bor. Bilal ibn Harith, Bilal ibn Haris al-Muzani radhiyallohu anhu ning rivoyatlari bor. Buni Imom Buxoriy Tarixul Kabirda keltirgan, sanadini sahih degan ulamolar, bir qancha Ibn Hajarni aytdik mana. Bular o'sha qabrda yotgan Nabiy sallallohu alayhi va sallamga xitob qilishlikni siyg'alari. Undan tashqari Imom Muslimda Nabiy sallallohu alayhi va sallamdan Abu Hurayra radhiyallohu anhu qilgan rivoyat bor. Abu Hurayraning rivoyatlari qabrga borishlik odobidan o'rgatganlarki, assalomu alaykum ya ahlal qubur yoki assalomu alaykum ahlal diyar minal muslimina val mu'minin. Bir kishiga salom bersangiz, alik vojib bo'ladi. Lekin qabristonga borganimizda salom beryapmiz. Bizga alik kim oladi? Qabrdagi insonlar o'lgan, vafot topgan. Lekin Nabiy sallallohu alayhi va sallam qabrga qarab assalomu alaykum, sizlarga Allohning salomi bo'lsin deb yonida turgan odamga xitob qilgandek, tirik odamga xitob qilgandek xitob qilishni o'rgatganlar. Sunnat, sahih rivoyat bu. Bularni hammasini aytdik, biz keltirdik, lekin buni suiiste'mol qilishib, gapimizni sabotaj qilishib, boshqa ma'nolarni chiqarishib, yoniga Hazrat Rahimahullohning vosita haqidagi gaplarini qo'yishi bu vasila edi. Biz aytgan gaplar vasila. Bu vosita haqida Hazratning gaplarini qo'yib, mana bir-biriga qarshi-ku, ko'rdinglarmi deb tarqatishyapti. Buni farqiga bormagan odam ikki xil gapirdi, ikkalasi bir-biriga qarshi chiqdi deb tushunyapti. Noto'g'ri birodarlar. Bu eski qadimgi uslub bu. Bu uslubni dastlab payg'ambar alayhissalotu vassalomga qarshi Abu Jahl, Abu Lahablar qilgan. Dastlab bu ishlarni qilishgan. O'zlarining siyosiy harakatlariga zarba bo'lganligi uchun islom da'vatini mana shunday qilib yomonotlik qilishgan. Payg'ambar alayhissalotu vassalomning gaplarini eshittirmaslik uchun odamlarni shaharlarning chegaralarida o'zlari kutib olishgan. Bu yil qaytib ketsan, bu yil eshitma shuni deb payg'ambar alayhissalom gaplarini noto'g'riga burib tarqatishgan. Bu qiyomatgacha davom etar ekan-da bunaqalar. O'zlari musulmonman desa ham, hozir shu ishni qilishyapti. O'sha Abu Jahllarning ishlarini qilishyapti. Men bir joyda diniy idora, nodavlat tashkilot, diniy idoraning davlat tashkilotlariga gapi o'tishligi, ya'ni kutiladigan ko'zda tutilgan narsa emas. Nodavlat tashkilot bu, musulmonlarning diniy idorasi bu. Dedim. Boshqa bir joyda, boshqa bir suhbatda diniy qo'mita davlat tashkiloti, rasmiy vazirlar mahkamasiga qaraydi degan gapim ham bor. Ikkalasi ham to'g'ri gap. Endi diniy idora bilan diniy qo'mitaning farqiga bormaydigan bolalar ikkalasini yonma-yon qo'yib qo'yib, mana ikki xil gapirdi. Bitta gap da turolgani yo'q qilib tarqatishyapti. Bunday vaziyatlarda qanday tushuntirasiz ularga? Diniy idora bilan diniy qo'mitaning farqiga bormayapti.
Dini komite bilen dini idaranı farkı var mıydı özü? Lekin bizi gapimizi kesip bana iki kıl gapiri yaptı. Bir cahide davlat idarası, bir cahide na davlat diyepti. Şunu tagiga sizden hapı buldum degenler var. Kanak çüntüren bizim ki. Keçeyem gaplaşken kişimiz bilmesek eller. Nime günahı diyepsiz bir payet bir cahide dini idaranı davlat dediniz bir cahide na davlat dediniz iki kıl gapirdiniz dedi. Keçe telefondaki bana. Maytim o dini idara bilen dini komite mutlaka başka teşkilat. Dini komite Özbekistan'daki barcha dillerinin tepesinden nazarat kıptıradigen komite o. Ularının hukuklarını himoya qiladi, ular haqida tushgan savollarga cevap beradi, ulardan kelgen yani badi adabiyot asarlar kitaplar çıkarıladigen bo'lsa ekspertiza qiladi. Bu bir qancha işi var onu. O vazirlar mahkemesine qaraydi davlat teşkilatı. Dini idara bo'lsa, u musulmonlar, O'zbekistondagi musulmonlarning dini idorasi. Buni nodavlat tashkilot deyiladi. Buni farqiga bormaganlarga endi nimani tushuntira olamiz? Qiyin masala, birodarlar, qiyin. Shuning uchun u shu sabablik ham, demak, har turli gaplarni aylantirayotgan odamlarning gapiga aldanib qolmanglar. O'zimizdan so'ranglar, biz masalani aslini yechib bera olmasak, orqasiga bir dalil keltirib bera olmasak, keyin uni xafa bo'lsa bo'ladi. Gapimizda dalili bor. Vasila haqida dalillarimiz bor. Ahli sunna val jamoaning aksar jumhuri kelishgan vasilaning turlari bor. Vafot etgan Nabi sallallohu alayhi va sallam payg'ambar alayhi salatu vasallam dunyodan o'tgan bo'lsalarda vasila qilish joizligiga dalillar bor. Bunu sahih degan rivoyatlar bor. Bu rivoyatlarni qabul qilmagan odam o'zi biladi, lekin qabul qilgan ulamolar oddiy odamlar emas. Katta-katta zirva insonlar, hadis ilmida, fiqh ilmida, islom ilmlarida baland insonlar bular bu masalalarni tan olishgan. Ya'ni tarixdan bu ishlar bo'lgan. Buni endi vositaga nisbat berishlik to'g'ri emas. Şatruhi